На досуг. Moskva borganmisan? Kremlni ko'rganmisan? Na bola, sochlaring sap-sariq, o'risdan bo'lganmisan? Alago'z bo'y bo'y bo'y. Qaraguz bo'y bo'y, ana bu, ana kallangdan kelib ol. Ey, beqilig'i yetmak. Ol buni, mollarni ber. Qilig'i. Otang kiyganmi yo sariq? Tez tez yur, tez tez yur. San bacha bilinman nima bo'lgan sanga. Aka! Kim u? Ammam. Uf, yana nimaga keldi ekan yig'lab? Tush oldima tez tez. Yana nima yig'lab kelding u ya? Erim bilan urushdi. O'zi qayerda uni? Kelatan tezimda. Kim u mani ammam Riko? Kesin qani lamat qilaman. Jonim bacham, undan ko'ra borib garshog'i tozalang, menga de. Ket tur, kattalar ishiga aralashma. Ha, kuyov, ichib yana urushib ko'z ko'tartiribsiz-da. Ichganim yo'q. Ko'zingga nima bo'ldi bo'lmasa? Singlingiz urdi. Nima urding kuyovi? Urgudek qilgandan keyin uraman. Ha, urdan keyin o'zing yig'la. Nima urushdinglar o'zi kuyov? Buni aytadigan gap faqat alohida bo'lib chiqaylik, alohida bo'lib chiqaylik. Qit sabr qilsin, chiqamiz. Sanlara uy olib bersam tinchaysizlarmi? Shunday. Tush oldima, tush. Tur. Turaysan birdan. Menga qarang kuyov, Jondor tuman sentrda joylashgan Varaxsha turar joy majmuasidan bitta uy olib beraman. Singlim bilan tinchgina yashab yuraysiz. Bu yerda nima qulayliklar bor? Qulayligimi? Boshlang'ich 15% to'lov bilan 3 kun ichida nomingizni rasmiylashtirib beradi. Undan tashqari barcha kommunal xizmatlar joy-joyida. Tez tez yuring. Undan tashqari kuyov, bu yerda mijozlar o'ylagan holda bitta aksiya qilganlar. Aksiyani 20-yanvargacha cho'zganlar. Aksiyani ichida bitta o'y texnikalar, 20 million so'm pul, eng zo'ri Cobalt qo'yganlar. So'ragan-ku. Ha, yuri. Mana bu uy hujjatlari, mana kaliti. Bu yerga kiringlarda tinchgina yashanglar. Rahmat. Sog' bo'l. Qani yaznamlar? Men face to face chaqirmoqchi edim. O'yda, mollar. Yelpillaydi,